Ushbu avtosalonimizda umumiy nechta ot kuchga ega bo'lgan avtomobillar mavjud? 687 ta, 610 ta, 845, 571, 460, 643, 1265, 605, 585, 585, 605, 367 ta, 380, 380, 380, 140, 170, 435, 380, 437 ta, 380, 380, 450, 243, 245, 243, 415, 367 ta, 380, 150, 300 ta, 450, 408, 249 ta, 333 ta, 503 ta, 190 ta, 380 ta, 380 ta, 676 ta, 367 ta, 50 ta, 243 ta, 300 ta, 254 ta, 184 ta, 380 ta, 400 ta, 272 ta, 383 ta. Ko'rib turganinglardek, umumiy avtosalonimizda har bitta avtomobilimizni hisoblaganimizda 20 485 ta ot kuchga ega bo'lgan avtomobillar mavjud ekan. Hammanglarni Avenue Motors avtosalonimizda kutib qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat, hammaga xayr.